Men bütün hayatımni, yürkümni onunla bergen. Qandaq boldi? Ucu. Bu Adina degan bir nima mardonni keltirib oldimi nima? Nimaniq yomon bir nima bu? Xap. Tek-tekni bir surishtirib baxmasam, nadim paydo bo'lgan alvosdikin bu. Bularni siz ustidan qo'ydingizmi? Ha, men. Sizlar qizlar gulga rahmisizlar. Rahmat, lekin bu Qanday yaqlaymi? Ikkimiz tunugim bugun tanishgan bo'lmagandan keyin bo'lsa bundan rahmat menga ajratsangiz ekan. ma'qul. Men bundan keyin azday. Burun siz alimiyat vaqtingizda aptaparastlik ichilib yurgan bir qiz oldingiz. Lekin yaqin bo'ldingiz, chiroyingizdan faqat kulkini ko'rgan bo'lmaydi. Bunun ichida aptaparastning bir emas, kuchi bor. Men sizni aptaparastlik ichilib kulib turishingizni umid qilaman. Rahmat. Bayonda rahmat demay o'tardingiz. Undaq bo'lsa, bular nima? Bu mening singlim Sedatxon asli kichiriksi Şerenşi Yamarksidagi o'rixilchimga o'tmaslik. Har qatim tomoqni yeb bo'lib, qo'l qo'yamsiz, mol qo'yamsiz. Bir tal yavasingiz, ichingizga mayni serib sizni o'rixiltirgan. Singlim shu ishxonaliklarga bir bergan bo'lsam, yeb boqqandan keyin unimni ko'rsa, atrofdagilarga tavsiya qilib qo'yishim mumkin. Shuni sevib ketsin. Undaq bo'lsa, sog'lig'ingizga men uchun rahmat aytib qo'yishni unutib qolmang. Men buni yeb, raslam unimni ko'rib qolsam, cho'qim atrofimdagilarga ko'plab tavsiya qilib qo'yaman. Adina ahir keldi. Hey, bu yalan so'zlamak nima degan tasdiymi? Tas qoldim chandırıp qo'yg'ili. Hey, bu marziya degan jimdekning kallasi bek ishlaydi uchmi? Ordum bilen çöldüm. Apa? Oh. Bugün kimsenin soğukları yiyecek sıraylık ya. Alah, bunca başkım sokuldu. Bilen kirip tapşırıqını işlemsem değil. Maşallah. Sen özünü mundaq japat atqızıp işlep subatını yalğız beqib özünü qıynamoqchimi? Bu qandaqmı özünü qiynağanlıq bolsun da. Men öz küçümge tayinib, xizmat qilib, balamni cho'ng qilib xato qo'ysam, buning nari xato? Acaba sen bir ömür to'y qilmay yalğız yaşamoqchimi? To'y qilish? Men bütün hayatımni, yürkümni onunla bergen. Filmning davomini UzAvaz Qandaq salondan bo'ldi? ko'ring. Salon nomi Ucu. Biz UzAvaz. Sara